100% muhabbet. Режиссер Сукумар. Сценарий муалифлары Джакка Хари-Прасад, Чандра Шекхар. Продюсерлер Едида Роджа, Бани Васу. Тасвирчи Винкар Эр Прасад. Бастакор Деви Шри Прасад. Роллерда Нага Чайтания, Tamanna Bhatia, Tara Alisha, Chitram Sinu, Narayana Anand va boshqalar. Kichik Aditi College, birinchi raqamli talaba. Aslida omadga ishonmayman, ammo mening omadsizligim poyezda kelib, uning mavjud ekaniga ishonishimga majbur qildi. Ko'ryapsizmi, bu mening baxtsizligim. Shu qadar chiroyliki, bundan g'ashim keladi. Tinib tinchmas qiz ekani bilan meni toliqtiradi. Nazokati va nafosati esa qonimni qaynatadi. Buni qarangki, baxtsizligimni otamning shaxsan o'zi vokzalda kutib oldi. Xayr bo'lsin. Salom. Tog'a. Yaxshimisan qizim? Ha, tog'a. Yura. Tog'a. Ha. Yuklarim. Men unda o'zim. Shoshma, shuni ko'tarish ham ishmi? Hozir. Doğa, ana oyuqa qarayın. Balonu suratı. En zor talep, ha? Cüda xursam ben. Salam, Balu. Salam, Mahalakshmi. Salam, Mahalakshmi. Bujan. Kelin oyi. Haya. Menga tovuq pishirib qo'ydingizmi? Tovuq uchun ziravor tuyib qo'ydim. Rahmat. Buyoqqa xonim. Xonangiz shu. Faqat yuqoriga chiqmang. Janob Balu juda tajang.
kimsiz? Bu yerga nega chiqdingiz? O'zingizlar nima qilyapsizlar? 4-man. 4-sinfman? Yo'q, bu ism. Nima? Tartib shunaqa, ismlarimiz yo'q, faqat joylarimiz bor. Balu bizni raqamlar bilan chaqiradi. Men 5-man. 7-chi. Men Kenjatoy 8-man. Men esa uning ismi yo'q. Imtihonlardan o'ta olmadi. Bu yerga qanday kelib qoldinglar? Darhol uzun. Bu yerga buvimni tug'ilgan kuniga kelib, to'rtni paqqos tushirdik. Chillak tayog'ini olib, chillakga o'ynadik. Tobi xostan Baluni xonasiga kelib tushdi. Koptukni qaytarishni so'rasak, u bizdan. Shoshma, ayting, 2x2 nechi? 2x2 5. Yana bitta nomzod. Biz ham 5 degandik, shu yerga mixlandik. Ota-onalaringiz buni biladimi? Baluga o'xshab miyali bo'lmagunimizcha bu yerdan chiqa olmaymiz. Ota-onamiz ham bunga rozi. Ha, aslida ko'zlarim ravshan, ammo Balu ko'zoynak taqqani uchun oyim bilan dadam menga ham ko'zoynak olib berishdi. Uni qarang-a. Xonangiz shinamgina ekan. Xonamiz kechamda. Tashqarida mana shu kiyimda yurishimiz shart. Juda g'alati. Opa! Narsalarga tegmang. U juda sezgir. Yashirin kamerasi bor. Xo'sh, mana bu ishimni bilib ko'rsin-chi. Stolga qarang. Sichqoncha uchun gilamchaga kukun sepilgan. Ruchkani qopqog'i ham ochilgan. Kitob ma'lum burchakda yotibdi. Shaxmat doskasidagi donachalargacha tartibli. Hammasi baloni hiylalari. Doskadagi harflar ham. Hech narsani o'zgartirmadingizmi? Bilib qolsa ta'zirimizni beradi. Qaya kimsiz o'zi? Baluni ammasi bor. Men uni qiziman. Baluni qarindoshlari yo'q, raqamlari bor. Balu kimligingizni so'rab o'tirmaydi, joyingizga qo'yib qo'yadi. Bekor aytibsizlar. U yaxshi yigit. Yo'g'i. Xonamda kim izg'idi? Hech kim, Balu. Qahvami? Isming? Meni eslasangiz kerak. Keraksiz narsalarni esda tutmayman. Vira Vinkasati Siyana Gurdurga Sinxatar Mahalakshmi. Vira Vinkasati Siyana Gurga Durga Sinxatar Mahalakshmi. Shunaqa ham ism bo'ladimi? Tilim aylanmay qoldi. Qisqaroq ayt. Mahalakshmi. Mahalakshmi? Shunisi ma'qul. Bo'larkan-ku. Qanday mahorating bor? Men nima? Qo'shiq ayta olaman. MZ'lo. E qo'ysang-chi. Bitiruv baling necha? 55%. Foizlardan xabaring bormi? 95%. Shuning uchun ham kollejingizga o'qishga kirmoqchiman. Kollej emas, foizim. Yo'lda ketayotib, sizni katta suratingizni ko'rdim. Juda kam, ajoyib. Avtobus bekatlaridagisini ko'r, ancha durusroq. Qahvami? Jadvalga qarashim kerak. Bu nima ovqat? Greenpeace masala. Greenpeace masala. Juda uzun. Aytishga tilim aylanmaydi. Qisqaroq, shakli yo'qmi? Sala. Sala. Barakalla. Bo'ladi. Rahmat. Xola, bu uyda tovuq nima qilyapti? Ataylab mahalakshmi uchun pishirdim. Yemang, opa. Nega endi? Axir bu tovuq-ku. Ha, lekin bugun shanba emas, to'g'rimi? Shanbada tovuq yemayman deng. Ha, shunday. Unda siz uchun har kuni shanba. Nega endi? Balu tovuqni yomon ko'radi. Bu yerga nega ham keldim? Opa, xayol surmang, turing. Aylana radiusi nimaga teng? Aylana diametri 2 radiusga teng. Yoki uni uzunligini diametriga bo'lsak, pi bo'ladi. Bas, yetar. O'tiringlar. Qani olinglar. Marhamat.
keling. Nima? Go'shtga o'xshashni yoqtiraman degin. Bitiru balingni ayt. 55%. İkinci sınıf derecesi. Mana bu kalla varamlarni ko'ryapsanmi? Marhamat. Bular go'sht. Zehnni o'tmaslashtirishiga bir misol. Demak, agar go'sht yesak, miyamiz ishlamay qoladi. Keteya. Tovuqni olib ket. Sabrliroq bo'l. Oyo, men ketdim. Mahalaqish meni kutib tur. Hechamda. Janob Balu Mahendra. U kollejda hali yangi. Jiyanimizni sen bilan birga o'qish uchun olib keldik. Birga ketinglar. O'zim olib borib qo'yaman. O'g'lim boradi. Bugun olib borib qo'yganingiz bilan ertaga vaqtingiz bo'lmasligi mumkin. Balu. 5 daqiqa. Mana chiqdim. Bor, suv olib kel. Endi ich. Stakanni joyiga olib borib qo'y. Tovuğunu dimlab pishiraymi yo qovuraymi? İkkalasi ham ozroq. Ovora bo'lmang, kelinoy. O'tir demadim hali. O'tir. Tush. Bu yog'iga rikshada yetib olasan. Shoshmang, aka. Uyda qarindoshmiz. Kollej desa Baluman. Hoy, shoshmang. Kollejgacha yetib olsam bo'ladimi? Ha. Ela, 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 ela
మెడిసిన్ మరి జలుబుకి కనిపెట్టాడా మెడిసిన్ టెలిఫోన్ తో స్టాప్ అనుకుంటే స్టార్ట్ అయి ఉండేద సెల్ ఫోన్ ఇంతే చాలు అనుకుంటూ పోతే ఎవ్వరు అవ్వరు హీరో నిన్నటితో సరి పెట్టుకుంటే నేటికి లేదు టుమారో ఏం చెప్పిర్రా Oh, ayna. Cevaplar çıktı. İkinci oranda kim? İkinci joy Ajit'ninki. Hoy Ajit. Saxovat ko'rsat. Nega har safar men? Sen birinchisan-ku. İkinci oran ziyofat beradi. Bizda shunaqa. Nima, Balu har safar birinchi o'rindaligi uchun xarajatga tushaveradimi? 10 ta lochira, 10 ta cappuccino. Hoy, yonimda pulim yo'q. Mana hamyona. Bu qaroqchilik. 10 ta lochira, 10 ta cappuccino, 10 ta qahva. Tog'amning o'g'li. Qahva ichilmasin. Hamyonimni cho'zinglar. Balu, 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 Baluga tenglashadigani yo'q. Balu faxrimiz. Balu bu brand. An'anaga ko'ra maktabning kichik nusxasini yaratdim. U g'olibning nomi bilan ataladi. Birinchilikni qo'ldan bermasligingni bilardim. Shuning uchun buni seni noming bilan atadim. Balu binosi. U sen uchun. Xo'sh, qalay? Ajoyib. Bilaman, birinchi o'ringa mustahkam o'rnashgansan. Ammo bir safar istisno sifatida men uchun ikkinchi bo'la qol. Kechirasiz janob, ammo hech kimga yon bosmayman. Ha, mayli, Bazmi Jamshid davom etadi. Yangi binoni yoqlaganlar ortimdan. Nega g'alabadan so'ng hamma jig'ovlik qilyapsiz? Sizni o'rningizda men. Nima qilarding? Osmonda uchardim. Yana nimalarni istaysan? Oy, og'ayni, bu qiz ammavachchangmi? Aka, nima chekasizmi? Balon yomon odatlari bo'lmagan uchun doim g'olib bo'ladi deb o'ylamasliklari uchun. Aka, kide sezilmayaptimi? Aka, sizga xat bor. Ro'zadanmi? Qayerdan bildingiz? Shunaqasi bor, bitta. Och. Bo'lg'usi Bill Gatesga. Ko'zlaringiz jozibali. Toyiga chizib qo'y. Ko'zoynagingiz ham zo'r. Toyiga chiz. Ammo u sizga hech ham yarashmaydi. O'chirib tashla. Oldingi jumlani ham. Ko'zlaringiz jozibali degani nima? Mototsiklni biram zo'r haydaysizki, chizishim kerak. Demak, ikki marta chiz. Meni avtobus bekatida qoldirib, yaxshi ish qilmadingiz. Mahmadon Ali qilmay, xatni o'qi. Baloni yaxshi yigit degandingiz-ku, u esa sizni avtobus bekatida tushirib qoldiribdi. Aka deyishim unga yoqmayapti. Dilimni og'ritdi. 2 yildan beri shu ahvol. Mototsiklini bir marta bibillatib yuborganim uchun har kuni uni yudiradi. Aslida ismim Subrahmanyan. U meni 9-chi deb chaqiradi. Bechora. Men hatto tushimni ham shunchalik ko'p yuvmayman. Suv olib kel. Mana qarang. Ilgari qanaqa edim. Ahvolimni ko'ring. Endi kiyimimni u kiyapti. Kompasiga tekkanim uchun sonimni burab oldi. Mana qarang. Bu nima? Xatoyimni qaytarmaslik uchun belgi qo'yib oldim. Nega jimsiz, opa? Ertaga nazariy ishim bor. Kompyuter kerak. Uydagi kompyuter faqat birinchi raqamli janobga tegishli. Yana o'sha gap. Faqat daholargina kompyuterdan foydalanar ekanmi?
Opam kompyuter texnologiyalarini o'rganyapti. Nega undan foydalana olmaydi? Talab qilamiz. Talab qilamiz. Talab qilamiz. Bo'ldi. Siz uchun o'zim ruxsat olaman. Yuring opa. Qo'rqmang opa. U bizni savalashi mumkin. Yo'l bering. Uni uyg'otaman. İki koşu uç dört bo'ladi. Yo'q, beş bo'ladi. Nima kerak? Fikrimdan qaytdim, aka. Umuman olganda, x barobar 2, y teng 3 ga. Agar tenglamadagi x barobar 2 ni alishtirsam, tushuntirib bering. Aka, giperbola. Bu esa doira, to'g'rimi? Yo, markaz. A, ye, nimani bildiradi? Haligi diametrmi? Aylana kesmasichi. Haligi bilmaysan. Yo'q. O'qimay qo'ya qol. Qizlar o'qib nima qiladi? Birorta yigit tirishib o'qib munosib ish topadi. Sen esa unga turmushga chiq. Mehnati mevalardan rohatlanib yashaysan. To'xta. Yo'lda senga nima bo'ldi? Mototsiklda kelayotganimizda. Nimani so'rayapsiz? O'zingni go'llikka solma. Yo'ldagi to'siqlar ustidan o'tayotganimizda mototsikl sakrab ketdi. Shunda munkib men tomonga yiqilding. Menga qapishib qolganingni bila turib, o'zingni tortmading. Hatto nafas olishing o'zgardi. Demak, o'zingni boshqacha his qilgansan. Buni havas deydilar. Freud nazariyasiga ko'ra, his hayajon ayol va erkakning bir-biriga intilishidir. Tushunarsiz ishtiyoqqa berilish esa savdoyilik. O'rinsiz tuyg'ular odamni vasvas qiladi. Yaxshiyamki aqlimni taniganman. O'rnimda boshqasi bo'lganida boshingni aylantirishi mumkin edi. Hali yosh bo'lasizlar. Quloqlaringizni berkitib jo'nanglar. Boraver. To'xta. Tovuk go'shti yedim. Qo'lingni ko'rsat. Shuni tushundimki, endi opamni balonni xonasiga yolg'iz kiritmaymiz. To'g'ri. Bor. Nima bo'ldi qizim? Tinchlikmi? Imtihondan o'ta olmadim, buvi. Meni uyga qaytarib yuboring. O'qishni eplay olmayman. Kelinoyi, kelinoyi, men o'quvsizman. Ular ingliz tilida o'qishar ekan. Men esa hech narsaga tushunmayapman. Mahallachi, tinchlikmi? Imtihondan yiqildim. Tushuntiribroq gapirsang-chi. Darslarni o'zlashtira olmayapman. Uyga ketmoqchiman. Fikring shunchalik tez o'zgardimi? Bu yerga seni zo'r g'olib keldik-ku. Otangni ko'ndiraman deb esim ketganida xabaring bor axir. Bo'ldi, yig'lama. O'qish men uchun emas ekan. Senga nima olib kelganimni ko'rgin, ha? Tovuq. Uydan ko'chaga chiqmagandim. Chunki hech narsani anglay olmayapman. Mana bu sutni ich, qizim. Yig'lama, o'zimni aqlli qizim. Senga nima deyishga hayronman. Chunki biror marta ham imtihonda mulzam bo'lmaganman. Doim birinchiman. Uyga ketmoqchiman dedingmi? Ketish yoki qolish seni ixtiyoring. Berilib o'qimagan har qanday talaba imtihondan o'ta olmaydi.
Xafa bo'lganingning sababi faqat shumi? Yaxshilab tayyorlanib boshqatdan yoz. Senga yordam beraman. Shunda ham o'ta olmasang, seni o'zim uyinga olib borib qo'yaman. Bu birinchi jadvalim. Aqlli bo'lganim uchun menga 1 soat yetib ortadi. Shunda men 1 soat, sen esa 5 soat shug'ullanasan. Ya'ni meni 1 soatim sen uchun 5 soatga teng. Tayyormisan? Bular kitoblarim. Bemalol foydalan. Tushunmaganlaringni so'ra. O'tdimi yoki yiqildimi? Qulab tushgan bo'lsa kerak. Yo'q, o'tgan aniq. Ishlar qanday tus olganini tasavvur ham qila olmaysizlar. Gapir, u yog'i nima bo'ldi? Men uxlayotgandim. Mahalakshmi, bugun ichagim uzilay deb kuldim. Kechasi tush ko'ribman, sen birinchi o'rinni olganmissan. Butun kollej tabriklaymiz, Mahalakshmi deb seni tabriklayotganmish. Men esa mayna qilishayotganimish. Og'ayni, javoblar chiqibdi. Ikkinchi o'rinda kim? Sen. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Katta rahmat. Tabriklaymiz. Minnatdorman. Rahmat. Balu. Sen neriysan? Hozir shoshma. İkinci o'rinni olibsan. Kelishganimizga ko'ra sen neriysan, shunaqami? Ha, albatta. Bo'la qol, ziqnalik qilma. Lakshmi, Lakshmi, Mahalakshmi. Lakshmiga o'xshashi yo'q. Lakshmi daha. Biroz o'ylanib qoldim. Negaki qiz bolaning nomi bilan ataluvchi binomiz yo'q. Ammo ikkilanishim darrov chekindi. Yashasin Mahalakshmi. Seni sharafingga qurilajak bino. Noming tarixda qoladi. Xo'sh, qalay? Zo'r! Bo'lmasam-chi. Sen tufayli orzuyimga yetdim. Baluni ziyofatga tushirdik. Tabriklayman. Sendan vaqt xushlik uchun yutqazishingni so'ragandim. Gapimni ikki qilmading. Nahotki meni shuncha hurmat qilsang. Ha, u meni yaxshi ko'radi. Hamma o'tirishga. Hammangizni taklif qilaman. Talabalar kechasi sizga muntazir. Balu, sevgi maktubi. Kimdan? Ro'zadanmi? Yozma desam ham yozaverarkanda. Ha, sizga emas. Menga. Kimdan? O'ldim deyaver. Ammo achamga shunday xat yozishga hadding sig'dimi? Qani o'tir. Vaqt
Sen ham duş kelgandan xat olaverasanmi? Nima, uni qora ulamanmi? Buni bo'ynimga olmaganman. Agar biror gap bo'lsa-chi, unga javobgarmiz axir. Mahalakshmi birinchi o'rinni olgani rostmi? Qandaydir Ovsar unga xat yozibdi. Siz esa nechinchi o'rinni olganini so'rayapsiz. Birinchi o'rinni olganiga esa men sababchiman. Sal pishiroq bo'lsin. Bolam, Mahalakshmi sendan o'zib ketdimi? Ha, unga yordam berdim. Uni g'olib bo'lishi aniq edi. Bir safar unga yon bosdim. Mayli. Butun kollej ustingizdan qildimi? Bunga qanday jur'at qildi? Shunaqa ham gol bo'ladimi? Xat tutqazsa olib ketaveribdi. Uni deb kollejdagi hurmatimni yo'qotaymi? Buva, o'ziz ayting. Begona yigitdan xato olish uyat emasmi? Nega men haqimda hech kim bunchalik qayg'urmaydi? Mayli. Men o'z g'amimni o'zim yeyman. Nega jig'i beronsiz, aka? O'sha xatni olganim uchunmi? Yo, birinchi o'rindan tushganingizgami? Bunchalik qizishmang. Qoringizdan tushing, aka. O'zingizni qo'lga oling. Aylananing diametri nechiga teng? Sizlardan so'rayapman. Aylananing diametri nechiga teng? Kimdir tovuq go'shti miyani o'tmaslashtiradi deganmidi? Parol? Oyi. Ha, o'g'lim. Kompyuterimni parolini kim o'zgartirdi? Mahalakshmi. Mahalakshmi nega? Axir o'zing kompyuterdan birinchi o'rindagilar foydalanadi demaganmiding? Sen ikkinchisan, shuning uchun kompyuter unga tegishli. Mahalakshmi qizim. Ha, tog'a. Unga parolni aytmasang, jahldan tars yorilib ketadi. Xo'p bo'ladi, tog'a. Faqat mana bu tovuq go'shtini yeb olay. Aytmasang aytma. Seni miyangda tovuq go'shtidan boshqa yana nima ham bo'lardi? Keraging ham yo'q. U seni aytmayapti. Xafa bo'lma. Dumboqcham. Tentak qiz. Tovuq desa o'zini tomdan tashlaydi. Hoynahoy maxfiy so'z tovuq bo'lsa kerak. To'g'ri kelmayapti. Topdim. Mahalakshmi. Topolmadiz, topolmadiz. Tirmizaklar qani jo'naylar. Aziza Mahalakshmi, juda ham go'zalsan. Mahalakshmini yozibdimi? Balu, sendek qomati shamshod qizni qanday payqamaganiga hayronman. Aytib qo'y, ko'zoynagini yaxshilab artib olsin. Latofating bilan ko'zlarimni qamashtirding. Gohida sendek parivash qiz dunyoda yagona deb o'ylab qolaman. Osmondagi oy ham husningga suqlanib boqish uchun tullari balqiydi. Bir ko'rishdayoq meni o'zingga shaydo qilding. Yuragimning sirlarini senga aytishga jazm etdim. Muhabbat ila. Balu, kelin oyi. Mahalakshmi, men hech narsa qilmadim. Yo'q. Kelin oyi, kelin oyi. Kelin oyi. Ey xudoyim, men rasvo bo'ldim. Kelin oyi. Qizim nimaga? Ey xudoyim, tamom bo'ldim. Yo'q. Tinchlik mo'zi. Yolvaraman, hech narsa dema. Qo'rqma, nima gap? Qornim og'riyapti. Yo'q boshim, malham dori kerak. Og'riq bosuvchi malhammi? Shunga shunchami? Esimni chiqarib yubording, hozir. Og'riqqa qarshi dori. Mana, ol. Buni havas dedilar.
Freud nazariyasiga ko'ra, his-hayajon ayol va erkakning bir-biriga intilishidir. Tushunarsiz ishtiyoqqa berilish savdoiylik. O'rinsiz tuyg'ular esa odamni vos-vos qiladi. Yaxshiyamki, aqlimni yig'ib olgan ekanman. Bo'lmasa, bilmadim nima bo'lardi. Umuman olganda, bu menga emas, sizga. Barakala Mahalakshmi. Cheers, trip to the software and roll. Only day that the gun in first rank roll. High heels, bass and on the sudden sweaty roll. And the bottom got it, got alone until he got a roll. That is Mahalakshmi. That is Mahalakshmi. Yeah. That is Mahalakshmi. Woo. That is Mahalakshmi. Barakalla Mahalakshmi. Jim bol. Qiz bolani yonini olyapsanmi? Kuyim og'ayni. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senga maslahatim, birinchi o'rinni qaytarib ol. Nima qilib bo'lsa ham yutishim kerak edi. Miyamga yaxshi bir fikr keldi. Kentucky Fried Chicken'ga yo'l oldim. Tovuq buyurtma qildim. Go'shtni yeb olgach, ikki g'oyani angladim. Oye, shug'ullanishga ketyapman. Xo'sh. O'sha oqil opangiz, mana bu xalqani chiqarib ko'rsin-chi. Kitty, nima qilyapsan? Arvohlarga guruch sep chiqyapman. Arvohlarga? Ha, xonim. Tuni bilan fonus tutgan sharpa izg'ib yurdi. Qo'rqqanimdan ertalabgacha ibodat qilib chiqdim. Bong soatim nega kejiringlaganini endi bildim. Kerakli kitoblarim yo'qolib qolyapti. Miyamni bema'ni fikrlar cho'g'igan. Oddiy xalqani chiqara olmayapman. Bunisiga nima deysiz? Mahalakshmi, menda ham shunday bo'lganda. Voy. Nega ko'zlaring iblisnikiga o'xshab qonga to'lgan? Sharpalar o'rnashib olgan uyda kim ham uxlay olardi? Men ham arvohlardan qo'rqaman.
Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu imkoniyat. Tovuqdan ol qizim. Attang. Bugun shanba ku kelinoyi. Mayli, bularni sovutgichga qo'yaman. Soat 12. Shanba o'tdi. Bugun yakshanba. Demak, tovuq yesam bo'ladi. Jijilarim, ketyapman. Dumbog'chalarim. Hididan sezyapman. Bu yerda kimdir bor. Arvoqsiz ekansiz-da. Kechir. Sharpamish. Mahalakshmidan boshqasidan qo'rqmayman. Demak, u sizdan yashirincha dars qilyapti. Bu g'irromlik. Tovuq go'shti esa. Uni bu sirini sizga fosh qilyapti, opa. Tushunyapsizmi? Xotirasini kuchaytirish uchun dorivor talqondan yegan. Gap bu yerda ekanda. Aslida o'zi tovuq yeyar ekan. Quloq solinglar. Menda bir taklif bor. Opa, u bilan hisoblashib qo'yishingiz kerak. Baluni ayab o'tirmang. Undan o'ch oling. Jangda barcha choralar ma'qul. Fikridan chalg'isin. Buni qanday qilish kerakligini hatto biz bolalar ham bilamiz. Boshini aylantirib qo'ying. Mama, buva. Buvijon, nimaga? Qarang, u menga qarashma qilyapti. Boshimni aylantiryapti. Bu hali go'dak. Qo'ysang-chi. Shu go'dakmi? Shu ya? Oye, shug'ullanishga ketyapman. Men ham. A square B square A plus B whole square. Tom and Jerry war, Ricky H and I don't care. Nimadan xursandsan? Bugun ham o'zgarish bo'lmaydi. Buvimdan meni duo qilishlarini so'radim. Birinchi o'rin meniki. Orzu qilibsan. Ketdik. Nahotki buvimni poyida shuncha katta kuch bo'lsa. Men ham oyog'iga tiz cho'kaman. Tush, bo'la qol. Ushlab tur. Hozir kelaman. Oyoqlarini yashirib olibdi. Xo'sh, Mahendra Balu doim kerak bo'lib qoldimi? Ego, o'tir. Dada. Qalay sanje? Yaxshi, rahmat. Biroz bozor uchar qilgandim. Savatchani ol.
Kelin ayı, menge tavuk pişir beri yaptı. Onu turmuşge berişge bunca şoşmasengiz. Şoşayotganım yok. Yaxşı taklif bol yaptı. Durus aileden. Hatta sepi ham kerekmez deyişti. Menimce yigit Mahalakshmi'ni qayerdadir ko'rib qolgan. Unga ko'ngli tushibdi. Bir oy ichida to'y qilib qizimni chet elga olib ketmoqchi. Haqsiz amaka, uni tezroq uzatib yuboring. To'yni ortga surmang. Kollejda himoya qilaman deb tinkam quridi. Sevgi maktublari yozishdimi? Butun kollej yigitlari unga oshiq. Uni turmushga bersangiz, meni ham ko'nglim tinchirdi. Hoy, valdirama sen bola. Bola. Boya kış onasidan juda erta ayrıldı. Shuning uchun ham tog'asi uni bu yerga o'qishga olib keldi. Uzatib yuborishga nega buncha shoshmasangiz? O'qishini tugatib olsa, unga eng yaxshi yigitni topib to'y qilamiz. Xudo xohlasa. Qizimning baxtini o'ylayapman. Kuyov bo'lmiş, boy badavlat. O'qib nima qiladi? To'ppa to'g'ri amaka. Agar qizlar ilm cho'qqilarini zabt etkudek bo'lsa, buvam buvimni tashlab ketgan edi, kuyov ham uydan qochib ketadi. Jim bo'l. Tilingga erk berma. Buvang emas. Aksincha men u kishini tashlab shu yerga kelganman. Bolalarimni birovni yordamisiz katta qildim. Aruna, o'g'lingga ayt. Tilini tiyib yurishni o'rgansin. Mayli, men boray. Shoshmang. Biroz o'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, yana tortishib qolishimiz mumkin. Mojaroni istamayman. Dada. Kuyov sen bilan gaplashmoqchi. Dushanba kuni kollejinga boradi. Kızım, o'sha kuni sari kiyib ol. Shu yerda o'qiysanmi? Tirishqoqligingni kimga keragi bor? Astojil o'qib, yaxshi ish topib, senga uylanadigan yigit topiladi hali. Qara, Mahalakshmi, qiyinchiliksiz o'ziga qalliq topdi. Kelasi oy turmushga chiqadi, o'zidan so'ra. Qizlarning o'qishi shart emas. Sport bilan shug'ullanib, qomatingizni saqlasangiz bas, qolganini yigitlarga qo'yib bering. Yaxshisi bor, o'zingizga aro berib, pishir kuydirni o'rganing. Turmushga chiqmoqchi emasman. Nega shunchalik o'tiribsan? Natija hali chiqmadimi? Chiqqan. Rostdanmi? Xo'sh gapir. Mahalakshmi. Mahalakshmi? 95% oldi. 95%? Mencha. Qancha olibman? 96%. Ha, men birinchiman. Ha, diqqat. Birinchi marta g'olib hammani talabalar kechasiga taklif qiladi. Rahmat og'ayni, rahmat. Rahmat senga. Tabriklayman, Ajit. Barakalla, Ajit. U g'olib bo'ldi. A harfi bilan boshlanadigan binoimiz yo'qligidan anduxta edim. Bugun esa sen g'olibsan. Sen uchun xursandman. Ajit 97% olgan. U yutdi. Afarin, Ajit. Senga yetadigani yo'q. Xo'sh qalay? Ajoyib. Bir daqiqa, kechani nima qilamiz? Bosh tortmaymiz, janob. Baloni ziyofatga tushiradigan bo'libmiz. Bechorani qiynamaymiz. Har safar ikkinchi o'rinni olaversa, otasi uyini topolmay qoladi-ku. Bu safar hammani men taklif qilaman. Ziyofat bo'lmaydi. Yakuniy natijani kutamiz. Binoni g'olibning sharafiga nomlaymiz. U Mahalakshmi, Balu yoki Ajit bo'lishi mumkin. Hech qachon. Bu Ajit binosi bo'ladi. Shunaqa degan. Unda biroz yerga tush. Qara. Bino hozircha nomsiz. Sulh tuzamiz. Birinchi o'rin faqat bizniki. Uni hech kimga berib qo'ymaymiz. Ha, shunday qilamiz. Birinchi shart, Ajitni boshini aylantirasan. Birinchi shartni men qo'yaman. To'yni buzasiz. Yana bitta shartim bor. Meni ham. O'zingni barakalla Mahalakshmi deb atamaysan. Siz ham kompyuterdan maxfiy so'zini so'ramaysiz. Kompyuter tizimlarini yaxshi bilmayman. Qo'rqma, senga yordam beraman. Virtual olamdan bexabarsan. Ha, menga bu borada yordam berasan. Bordi-yu janjallashib, gaplashmay qo'ysak-chi? Shartni birinchi kim bajaradi? Bo'pti, birinchi sen ado etasan, men esa keyin. Yo'q, siz birinchi, men sizdan keyin. Yo, bunaqasi ketmaydi. Yo. Ovora bo'lasan. Yaxshi. Unda tanga tashlab, buni aniqlab olamiz. Kelishdik. Chikka bo'lsa sen, pukka bo'lsa men yon bo'saman. Birinchi raqamli vazifa to'yni bekor qilish.
Keçirəsiz. Mahalakşmi, yarım tün gecə qaqmağımda deyidi. Hazır uxlayıb yatgan bolsa kerak. Balki Sandy bilər. Sandy? Ho, ana u yerdə idi. Ey, şaşma. Sandy? Mahalakşmi jönətdim. Oxeyni qayqa. 5 min. Nima bu? Zahra qatil. Zahra qatil? Mahalakşmi jönətmadı mı seni? Oy, Sandy. Mahalakşmi'ni izleyebilsen mi? Sen? Ha, kimligimni hammadan sonra. Mana bu axlat qutusidan ham so'rashtir. Bu butalardan ham kollejdagi duch kelgan odamdan. Mahalakshmiga oshiqman. Mahalakshmi hayotim, u meni muhabbatim. Uni mendan hech kim tortib ola olmaydi. Mahalakshmi, Mahalakshmi, mahbubam, uni deb aqldan ozganman. Mahalakshmi haqida sizga men aytib beraman. Yuring. Mahalakshmi, u haqda eshitganlaringizga ishonmang. U juda tarbiyali qiz. Iste'dodi ham bor. Kollejimizning faxri hisoblanadi. Bino nomini uning ismi bilan atamoqchiman. Biror bir qusuri borligini bilmayman. Ammo uni Baluga bo'lgan sevgisi halokatli bo'lib chiqdi. Bechora juda yaxshi qiz edi. Shuning uchun bunga bardosh bera olmadi. O'shandan beri tungi klublardan beri kelmaydi. Hatto ichib turadigan odat ham chiqargan. Lekin bilasizmi? Qayoqqa g'oyib bo'ldi? Ha! Surati menda ham bor edi. Rahmat janob. Kechirasiz. Siz prasabmisiz? Men Mahalakshmiman. Dadam kelishingizni aytgandi. Suratingizni ham ko'rdim. Endi o'zingizni ko'rib turibman. Menga juda yoqdingiz. Prasad. Yo. Telefon raqamingizni qoldirsangiz, qo'ng'iroq qilarmidim? 9 0 yana 2 ta 0 3 ta 0 ko'rsguncha, xayr. İkinci vazifa. Ajitni oyog'idan chalish. Salom. Unga faqat seni sevaman degandim xolos. Sevgi izhor qilganimdan keyin bir oy o'ziga kela olmay yuradi. Bu sani esa anchagacha unuta olmaydi. Equation ila ila unte equal to
Yarama bojamo kuri bojamo kalisi ka kudre kotta trebojam padu ju jadu bolago gani da sutra mediyanto sajam sarala re khali kamali ka terigi na vesukunna chitram chariya jarigi prati chariya perigi odutundo ushnam gallu gallu blazu vallu vellu maina Bollu bollu into ila ila unde equal to infatuation. Hey, hey, nima qilyapsan? Aqlingizni yig'ib olgansiz, to'g'rimi? Yo'lga qarang. Qarang yo'lga. Infatuation. Duralaki meter lanta bhara laki ke jilanta kori kalaki kolamanami janta centigrade sari bodanta Fahrenheit pani cheydanta vayasu vedi kolabalante tanta leta leta prayalana antele ni akarshana ardham kaadu ye science kaina Ajit Ghani. Yo, bo'lishi mumkin emas. Parsha javavada prayanike parikshalanta pustakala purugulu rendanta idukochenanta avi aksharala chakkara dendo mai marachenanta Mahalakshmi bu nima kiyinish o'qishga shunday borasanmi bu axir u xalq qizchaku hamma narsa yarashadi unga biz ketdik bollu bollu into chesati Equation ila ila unte equal to infatuation. Hey, bu yerda nima qilyapsizlar? Chiroq o'chib qolgani uchun biz nima qilishni bilmay qoldik. Xullas, bizni noto'g'ri tushunmanglar. Hammasi joyida. Shunaqa deng. Haligi Freyd nazariyasiga ko'ra. Ha, biz shunchaki havas bilan his, hayajon, ayol va erkakni bir-biriga intilishidir. Tushunarsiz ishtiyoqqa berilish esa savdoilik. O'rinsiz tuyg'ular odamni vasvas qiladi. Ba'zida butunlay devona qilib qo'yish ham mumkin. Jinni qiladi. Sen buni qayerdan bilasan? Buni ko'p eshitganmiz, janob. Mayli, ertaga imtihonimiz bor. To'g'rimi? Yur, tayyorlanamiz. Yaxshilab tayyorlaninglar. Inglizchasiga birga dars tayyorlash deganlari shumikan? Hozircha bu nazariy jihati. Kiyov, qizingizga yaxshi yigit topib qo'ydim. Bu nomzod sizga albatta yoqadi. Kelsangiz gaplashamiz. Yakuniy bosqich. Yeng zo'rsan. Rahmat. Balu. Agar g'olib bo'lsangiz, sizga bir gap aytaman. Mahalakshmi.
Bordi'yi yutup çıksam, senge ham aytadigan gapim bor. Bu kelishdik. Bu Balu uchun bino. U eng zo'r. Unga aytadigani yo'q. Balu yutup chiqsa nimadir demoqchi edingiz? Ko'rinishim yaxshimi? Opa, unga nima demoqchisiz? Avval sizlar aytinglar, ko'rinishim qalay. Keyin men zo'rsiz, opa. Nima demoqchiligimni keyin aytaman. Opa. Salom Ramesh, o'g'lingni yutug'ini ilgari nishonlamasding. Nega endi bugun? Biroz sabr qil. Kuyovim kelganida hammasini bilib olasan. Bu kichkina syurpriz. Salom, salom. Hoy, mahalapshmi, birinchi bo'la olmading. Baloni birinchi bo'lgani kifoya emas. Nima, kelishib olganmidinglar? Bu yerda bir sir borga o'xshaydi. Tabriklayman. Tabriklaymiz. Rahmat, minnatdorman. Nihoyat seni ziyofatga tushirdik. Tabriklayman. Rahmat. Rejanglar ish berdi. Ajitni tushirib, birinchi o'rinda egalladinglar. Ajit bir tirishqoq yigit. İki kişilashib oyog'idan chalishga urinishdi. Bir o'zi bo'lsa ham 2 balga ortda qoldi xolos. Mahalakshmi, nega dadang kelmayapti? Yo'lda ekan, hozir kelib qoladi. Opa, Baluni sizda gapi bor ekan. Shoshilinch dedi. Yaxshi. Bo'pti, uni yoniga o'zim boraman. Yuringlar, muzqaymoq yeymiz. Ha, to'g'ri. Hadi kuyinaverma, Ajit. Hayot shunaqa. Kimdir yutsa, kimdir mag'lub bo'ladi. Unutib, olg'a yur. Xo'pmi? Kim o? Ajit. Ha, ha, yaxshi. O'zingni ehtiyot qil. Xayr. Uni esankiratib qo'ydimmi? Yana ikkinchi o'rinni egallaganimda dadam borini sotib, ziyofat uyushtirsa, u bunchalik hayron qolmasdi. Nima bo'lganda ham, o'q qahramon. Uni shuncha chalg'itsak ham, sizdan bor yo'g'i 2%gina ortda qoldi-ya. Yaxshi ham, rejamiz bor ekan. Bo'lmasa uni yenga olmasdik. Rejamiz ko'ngildagidek ish berdi, to'g'rimi? Agar unga nos qarashma qilmaganingda, birinchi o'rinni ola olmasdim. Shundaymi? Albatta, u miyali yigit. Demak, Ajit yaxshiroq degin? Bo'lmasam-chi? Unda men qanaqaman? Ya'ni qaysi ma'noda? Agar Ajit zo'r bo'lsa, men qanaqaman? Siz ham yaxshisiz. Ikki savolga bir xil javob bo'lmaydi. Ajit yaxshiroqmi yoki men? Men greta. Xo'sh. Siz albatta aka. Negadir ishonchsiz gapiryapsan. Agar o'ylamasang, har holda buni his qilishing kerak edi. Balu, meni ham kalaga qildingmi? Hoy Balu. Qarang, hamma xursand. Tortishmaylik aka. Yuring, tortni kesing. Hammasiga janjallashib qolmasligi uchun rozi bo'lgan ekansan-da. Ajit yaxshi degan. Birinchilikni egallasam, bor gapni aytmoqchi eding. Aynan shu gapnimi? Balu. Balu, shoshmang. Bunaqa g'alaba menga kerak emas, tushunyapsanmi? Sendan sadaqa so'ragandek bo'lib qoldim. Balu, dadang chaqiryapti. Ko'nglimga xursandchilik sig'maydi. Ayt, hamma tarqalsin. Meni kalaka qilding. Ajit zo'rma. Qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Qanday qilib bu o'yga bording? U kimdirni oyog'idan chalishga urinmagan uchun yaxshimi? Agar rostdan ham zo'r bo'lganida, uni chalg'itishimizga qaramay yutgan bo'lardi. Aslida meni ham mayna qilding. Laqmaman, to'g'rimi? Hali men shunaqaman. Ajitni boshini aylantirgan bo'lsang, men bilan ham o'yin qilganing aniq. Nima dedingiz? Eshitganing. Unda bilib qo'ying. Ajit sizdan 100 chandon yaxshi. Jona. Ket uyimdan. Tuzini yeb, tuzlig'iga tupurdi. Nima? Nima dedingiz? Yaxshilikni bilmagan ko'rnamak ekansan dedim. Nima gap? Uni gapini eshitib qo'ying. Ilm olishi uchun uyimizga olib keldik. Qornini to'yg'azib o'qishini pulini to'ladik, u esa boshqa birovni maqtayapti. Ajit yaxshimish. Kim kimdan qarzdor ekan? Tog'am dadamni puliga daromadli ish ochgan. Unga quloq solma qizim. Bu safsatani eshitdingizmi dada? Hatto ishimiz ham ularga tegishli emish. Demak, ularni uyda yashayotgan ekanmizda. Dadamni taqirlashga qanday hadding sig'di? Agar u kishi seni uyimizga olib kelmaganida, begon uyda cho'rlik qilib yurgan bo'larding. Menku xizmatkorlik qilishim mumkin, ammo siz birinchi o'rinsiz yashay olmaysiz. Ha, doim g'olib bo'lishni istayman, lekin bilib qo'y, biz siz hech kim emassizlar. Yaxshi. Meni boqib, kiyintirib, o'qishim uchun haq to'ladingiz.
Lekin söz beraman. İşləb hammasını qaytaraman. Kim ham seni işgə olardı? Mayli, öz kompaniyamni açsam, sen üçün boş joy işləb turaman. Bo'pti balo. Kompaniyangiz ko'ngilsizlikka yuz tutganda menga aytarsiz. Kelib, yordam qo'lini cho'zaman. Ko'zimga ko'rinma. Qizim. Qizim, shoshma. Dada. Kelganingizni bilmabmiz. Marhamat, kiring. Yo'q, dada. Bu yerdan ketamiz. Hoziroq. Ye, shu yerdamisiz. Ichkariga kiring. Baloni bolaligi tutib qoldi. Yo'q, rahmat. Ey, to'xta. Maxfiy so'zni, parolni aytib ket. B. A. L. U. Baba. Balu baba. İppuru matram interval iyyadu bayya. Asli tension sachipothunu. Nen kuda appula sachipothunna. Bathroom. Hoş kelibsiz, marhamat. Hoy, bolalar, to'xtanglar, kimsizlar, qayoqqa? Mahalakshmini to'yiga ketaya. Ismimni bilasizlarmi, kimsiz? Bunday savol berishga uyalmaysizmi? Urmoqchimisan, kimsa o'zi? Rostdan ham tanimayapsizmi? U men Nikhil. Nahotki. 3 yilda ulg'aydim, endi kichkintoy emasman. Men Lalitaman. Subrahmanyanman. Men esa Shravani. Men Roshanman. Rostdanmi? Kap-katta bo'lib qolibsizlar-u. Opa! Ketinglar, holi gaplashib olishimiz kerak. O'qishlaringiz yaxshimi? Shu savolni Baluga ham berardingiz. Ko'zingizni yuming, opa. Nega? Sevimli taomingiz. Yo'q, rahmat. Tovuq go'shti yemay qo'yganman. Yemayapsizmi? Ha. Nega yemayapsiz? Baluni debmi? Sport bilan shug'ullanyapman. Uni boplab ta'zirini berib qo'yaymi? Sizga nima bo'ldi, opa? Ayting, opa. Ayta qoling, iltimos. Ayta qoling. Balu bilan qattiq janjallashib qolganimizni bilasizlar. Ha. Shundan so'ng uzoq payt gaplashmay yurdik. 3 yil o'tgach, qo'ng'iroq qilib, buvimni og'ir xasta ekanini aytishdi. Doktor, buvimni ahvoli yaxshimi? Bemorga kim bo'lasiz? U kishi buvim. Ana u erkakdan so'rang. To'g'ri. Buvimga nima bo'ldi? Oh, Mahalakshmi, ishlaring qalay? Bu yerga qachon kelding? Buvimga nima bo'ldi? Buvingni qo'yaver, seni bu yerga qaysi shamol uchirdi? Pul va'da qilgandingni olib keldingmi? Bo'ldi, to'g'ri. Ayting, buvimni ahvoli yaxshimi? Nimani aytishim kerak? O'qib, ilm olishing uchun seni shaharga olib keldim. Sen esa mendan qarzingni uzmoqchi bo'lding. Onang vafot etganida, xotinim seni o'z qizidek qabul qildi. Balu bilan birga katta bo'ldinglar. Endi esa mendan qarzdor emishsan. To'g'ri. Meni kechiring. Bo'ldi, yig'lama. Tinchla, yig'ini bas qil. Buving tuzalib ketadi. Ko'z yoshlaring bilan qarzingni uzding, kelishdikmi? Bo'ldi. Kechiring. Kelishib oldik-ku, qizim, yig'lama. Buvingni ko'rishni istaysanmi? Yur, yura qol. Kechirasiz, 500 rupiyani maydalab bera olmaysizmi? Yo'q, uzr. 500 rupiyaga maydangiz yo'qmi? Yo'q, janob. Kechirasiz, maydalab bera olasizmi? Yo'q, jiyan. Amaki, qachon keldingiz? Sizni payqamabman. Xijolat bo'lma, qancha kerak? 10 rupiya. Ushla. Bor, to'lab kel. Pulni olmadingiz-ku? Kechirasiz, yo'q, bor. Rahmat.
Dada, kahve içer misiniz belki? Hazır günü içtik. Mahalakşmi bile varıp gel. Bırak al. Çıkka. Demek... Sen birinci gapirishing kerak. Ammo siz gapirib bo'ldingiz, Balu. Menga navbat berdingiz, xolos. Ishlaring yaxshimi? Unchalik emas. Ishimdan ayrildim. Kreditga uy sotib olgandim. Endi esa badal pulini to'lolmayapman. Yerimizni sotyapmiz. Dadam men bilan shu yerda yashaydi. Tangi holda qolganmiz. Nega tikilib qoldingiz? Baxtli va omadli ko'rinasiz. Balki meni xursand qilarsiz. Xursand qiling degan. O'tgan yilda ochgan kompaniyam bugun kasodga uchradi. Bundan boshqa ko'ylagim yo'q. Bas. Bu mesa beto. Bo'ldi. Kecha esa dadamni xona vayron qilib, yangi mashinasini urib oldim. Yaxshi ko'rgan qizim meni tashlab ketdi. Rostami? Ha. O'shanda o'zimizni yosh bolalardek tutdik. Uxlayotganimda siz o'qib yod olardingiz. Birinchi o'rinni olsang, hasaddan yorilib o'lardim. Kitoblarni yashirib qo'yardim. Men esa ularni jurnal orqasiga yashirib o'qirdim. Mahalakshmi zo'r deyishingizni istardim. Hammaning oldida senga kompaniyamdan ish taklif qilgandim. Bularni eslasam, miriqib kulaman. Yaxshi, Mahalakshmi. Endi rostini ayt. Qayerda ishlayapsan? Hozir infosistaman. Maoshi 1,5 ming. Madhapurda kvartiram bor. O'zingizda-chi? Mendami? O'shanda to'g'ri aytgan ekansan. Birinchi bo'lmasangiz yasholmaysiz deb. O'tgan yili Bulut texnologiyalari kompaniyasini ochdim. Qo'l ostimda 100 tacha odam ishlaydi. Aylanma mablag' 40 million rupi. Xorijda filial ochmoqchiman. Necha pul olishingni aytmadingiz-ku? 1,5 ming lakha. 1,5 ming degan? Kompaniyamda eng kam maosh 200 mingdan ortadi. Mahalakshmi, bir kun kelib ish izlasang, menga murojaat qil. Seni darhol ishga olaman. Borishim bilanoq menga ish berasiz, shundaymi? Shoshma, meni noto'g'ri tushunding. Hozir butunlay boshqa odamman. Buni qanday isbotlasam ekan? Ha, Ajit ketadigani yo'q. Ishondingmi? Endi men buni tan olaman. Garchi men bunga iqror bo'lsam-da, sen meni zo'rsan deyishing shart emas. Ancha ulg'ayganingiz bois, birinchi qadamni tashladingiz deb o'ylagandim. Birinchi bo'lib gapirmasligini bilganim uchun ham gapini men boshladim. Hamon o'sha-o'shasiz, Balu. Sen ham o'zgarmagansan. Oy qarindosh, mashinangiz qora edi shekilli. Oqida kelibsizmi? Qora edi, oq bo'ldi. Bu Hindiston yo'llari shundaymi? Hayolingiz qochib, birovni mashinasiga o'tirib olmadingizmi? Qayoqdagi gaplarni gapirma. Hatto Google uni tushunishi mumkin, men esa yo'q. O'zing Haydarobodni eslaysanmi? O qarindosh, salom. Bu Jayanti. Ha, Jayanti, uni taniyman. Xotiram tiniq, barini eslayman, ammo qo'ng'iroq qilishim uchun telefon raqamingiz yo'q. Ayting, yozib olaman. Mayli, 95. O'zingiz yozib bera qoling. Bu joylarni qachon sotib oldingiz? Yarim yil bo'ldi. Yarim yil bo'lsa biroz eskiribdi. Marhamat. Ilgarigi raqamingiz-ku, xotiram zo'r. Bu telefon xotirasi-ku. Eslash borasida yoshlardan qolishmayman. U holda amaki, meni ham eslasangiz kerak. Bo'lmasam-chi, bu sizni men o'g'lim. Ha, albatta. Qanday uni tushunishim mumkin? Ammo menda uni telefon raqami yo'q. Ma, yozib bera qol. Jon amaking 4 yoshligingda Amerikaga ketgandi. Ha, shunaqa bo'lgandi. Hindistondan ketganingizga ancha bo'libdi-da. Ha, hazilkashliging qolmabdi-da.
Uylanmoqchi eding shekilli, Suriya? Suriya? Kimni aytyapsiz? Yesing og'ib qoldimi? O'g'lingning ismi-ku bu. Amaki shu yoshgacha meni Balu deb chaqirishgan. Ajoyib xotiringizni sinash uchun ataylab ismimni o'zgartirib yozdim. Xolamning raqamini ichiydi. Uni butun xotirasi telefonida. Xola, tuzukmisiz xola? Tanim soq payti meni eslamading ham. Qo'ysangiz-chi xola. Barcha raqamlar mana bu telefonda. Sizning raqamingiz esa miyamda. O'qishimga qarashmaganingizda shunday odam bo'larmidim? Yoningizga Mercedes'da ham kelmasdim. Haya, nima muammo? Amakimni tashlab ketganingizda ham yuragingiz og'rimagandi. Hozir og'riyaptimi? Demak, nimadandir bezovtasiz. Gap shundaki, xolamni dardi Balu va Mahalakshmi turmush qurmagunicha yengil tortmaydi. Bu uning so'nggi xohishi bo'lishi ham mumkin. Agar uni o'zi rozi bo'lsa, biz tomondan qarshilik yo'q, shundaymi? Xo'sh, bolalar, nima deysizlar? Men yaxshi ko'rgan qizim bor. Faqat unga uylanishim mumkin. Jiyan. Oya, bu swap na. Salom xola, salom. Dadam. Salom. Bizni ogohlantirmading. Bu ama kim? Xo'sh, yozib qo'yamiz. Swap na telefon raqamini mi? Mayli, yozlayman. Bu kim? Ammamni qizi haqida aytgandim. Tanish. O, Mahalakshmi, salom, swap nima? Salom. Rahmat. Otangiz nima ish bilan shug'ullanadi? U kishi auditor. Mahalakshmi, Baluning dedi chakkimasmi? Ha, shunday. Lekin qizni tanlovga qoyil qolmadim. U doim o'zgarib turadi. Qanday jilovlab olding? Unday demang. Balu zo'r yigit. Shu so'zni deb uni oyog'i tagiga yiqilishga ham tayyor. Hozir haqiqatga tagiga yetamiz. Uzr, qizimizga bir necha savollarim bor edi. Sizning bo'yimi amaki? 1.57. O. Bu degani mendan 5 sm baland. Yana bir kechirasiz amaki, 200 ming. Ya'ni u aytmoqchiki, maoshi menikidan 50 ming ko'proq. U holda bu shaxsiy albatta 90-60-90. Jim bo'l. O'ylaganim bo'ldi. Bu suhbat unga yoqmayapti. Tushunyapsanmi? Meni uyaltiryapsiz, amaki. O, telefon raqami. Lekin 6 ta raqam xolos. Noto'g'ri raqam. Bu telefon raqami emas. Hindiston go'zalining parametrlari. O, shunaqa degin. Senda ham shundaymi? Ey, yo'q, yo'q. Kechir, kechirasan. Uzr. Dada. Menga yaxshi kuyov topaylik. Bo'yi Balunikidan baland bo'lsin. Yana istardimki, u Baludan ko'rkamroq bo'lishi kerak. Gapingdan tushundimki, Balu sen uchun yoqimtoy yigit. Tabassumi chiroyli, gaplari ham ma'noli. Halo? Alo? Yigiting borligini bilmagan ekanman. Baluni qizi bo'lgach buni nimasi hayron qolarli? Ha, esim qursin. O'sha telbani shuncha kutishimiz shartmi, amaki? Axir u Mahalakshmining qayliqi. Men ham o'sha tentakni aytyapman. Nima, uni ismi tentakmi? Qaranglar, bunaqasini endi eshitishim. Tentak, to'g'ri aytdimmi? Amaki. Bilasizmi, amaki? Mahalakshmini kimdir sevib qolishiga ishonmagan bo'lardim. Salom, Ajit. Ha, o'zingni noqulay sezyapsanmi? Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Mercedes qanday noqulaylik bo'lishi mumkin? Amaki, axir uni bo'yi 1.86, boshini urib olishi mumkin. 1.86? Ha. U sendan 5 sm balandroq ekan, Balu. O'zini mashinasini bosh tomiga tegmaydimi? Unga maxsus buyurtma asosida 3 ta mashina yig'ib berishgan. Hech qanday muammo yo'q. 3 ta mashina? Balu desa bor yo'g'i 1 ta. Qayerda ishlaysan, aji? Uni ishlashiga hojat yo'q. Xususiy kompaniyasi bor. Oyiga 100 milliondan aylanadi. Axir bu Baluning aylanma mablag'idan 2 barobar ko'p-ku. Bilasan-ku, maqtanishni yomon ko'raman. Ko'rdingizmi, amaki? Aji chiramaydi, biram yoqimdaki. Men uchun ajitga yetadigani yo'q.
Oy, ne ma bilgini görmedin mi? Yo sokır mısın ha? Hayriyet, maşinam paçak bulmadı. Hiç kim ziyon yetmedi yu ahir, niye kızışırsız? Kayırdan bildiniz. Maşinam gene madır bolsa, yuragim urmayı koyadı. Bu benim hayatım. Cona bir yerden, yokal, tezrak. Kabalı. Oy Prakash, zudli bilan loyxani ishga tushir. Kompaniyamizning muomaladagi puli 100 milliondan oshsin. Axir bu juda xatarli. Yangi tizimlar xaridi, omilkor mutaxassislar bordi-yu ishimiz o'xshamay qolsa. Aksincha bo'lsa-chi? Seni ogohlantirdim. Tavakkal qilmagan odam boy bo'la olmaydi. Nodon ekaningni bila turib seni o'zimga hamkor qildim. Bu ham qaltis ish emasmi? Tushundim. Hammasi joyida. Bu yaxshi yurish opa, ajitni paydo bo'lgani zo'r bo'lgan. Qoyil boplapsiz. Bizni chaqirishingiz kerak edi. Uni o'rnini ko'rsatib qo'yardik. Bir xursandchilik qilarmidik. Unashtiruvingiz qanday o'tdi opa? Balu va Svapnaning unashtiruv kechasi. Ajit va Mahalakshmining unashtirilishi. ओके परीक्षे रासिना ओके जवाब ऐ सागिना चरो प्रश्नले मगिलिना रे ओके पढ़वलो कलसिना ओके प्रयाणम चेसिना चरो प्रपंचम चेरिना रे ओके गतानी చేరి వేరు చేసే దారే నాదే అన్నదే హో స్నేహమంటులేక ఒంటరైన దూరం చుట్టమంటులేని మంటతోని దూరం బంధనాలు తెంచుతూ ఇలా భలేగ మురిసే ఎడబాటులోని చేదు తింటూ దూరం ఎదుగుతున్నదే ఉయ్యాల చిమ్మ చీకటింట్ల దూరం परीक्षे रासिना वोके जवाब ऐ सागिना चेरो प्रश्नले मिगिलिना रे मी अल्लुडु गारे सर अल्लुडु मी मेनल्लु गा सर काबोय अल्लुडु अल्लुडु गारु చిన్ని దూరాన్ని చాలా దూరం చేసిందే మైలు రాయికొక్క మాట మార్చు దూరం మలుపు మలుపుకొక్క దిక్కు మార్చు దూరం మూడు ముళ్ళ ముచ్చటే ముళ్ళ బాటగా మార్చే తృతి లేని జ్ఞాపకాన్ని తుడిచి వేసే దూరం అన్నది మొదలైన చోటు మరిచిపోతే కాదే అన్నది
Balu va Mahalakshmini bir butun ko'rishni istagandim. Ammo tushundim ki, orzularim ushalmas ekan. Orzu o'zi nima? Ular ushalmas armonlar. Men ham sizni dadam bilan ko'rishni xohlagandim. Orzuim ro'yobga chiqdimi? Yo'q, oyi. Shu paytgacha menga qo'pol gapirmagan o'g'lim bugün jahlimni chiqardi. Sizlarga haqiqatni aytishim kerak. Katta va badavlat oilani qizi edim. Buvangizni maqsadlari, intilishlari uchun yoqtirib qolgandim. Shuning uchun xat savodi bo'lmasa ham u bilan qishloqqa ketishga rozi bo'ldim. Oradan yillar o'tib, farzandlarimiz ulg'aya boshladi. Qishloq hayotida ma'lumotim hech qanday foyda keltirmadi. Bolalarimni ziyoli bo'lishlarini, hayotda munosib mavqega ega bo'lishlarini istardim. Buvangizni shaharga ko'chib kelishimizga ko'ndirishga urindim. U kishi qishloqdan hech qayoqqa ketmayman deb oyoq tirab turib oldi. Men uni deb oilamni, uyimni tark etgandim. Turmush o'rtog'im esa meni va farzandlarim manfaati uchun ham qishlog'ini tashlab ketgisi kelmadi. Shundan so'ng bolalarimni olib shaharga yo'l oldim. İkimiz ham taqdirlarimiz yana tutashishini xohlardik. Hamon shu kunni kutmoqdamiz. Mana bu to'yga birinchi taklifnoma. Ikkingiz shaxsan buvangizni to'yga taklif eting. Unga bu meni taklifim ekanini ayting. Kursiga mixlanib qolganimni ham yetkazing. Gideya, yuklarni meni mashinamga joyla. Gideya, barini meni mashinamga qo'y. Voy, botir bo'lib qopsanmi? Nega janob? Bu hazillashdi axir. Shu eski arabada uzoq yo'lga chiqib olar ekanmi? Unga ayt, mashinam haqida ortiqcha gap gapirmasin. Sizlarni birga ko'rishdan xursandman. Xuddi er xotindek janjallashyapsizlar. Balo, yana nima muammo? Mashinani tanlay olmayapsizlarmi? Amerikacha yaxshi bir usulni bilaman. Jon Acharya uslubi. Mashinaning kalitini cho'ntagimga sol. Yaxshi. Mahalakshmi, sen ham. Barakalla. Endi cho'ntagimni silkitaman. Ketaya, yaqinroq kel. Kalitni ol. Aql bovar qilmaydi. Yuklarni shu mashinaga joyla. Xo'p, janob. Ketaya, qaysi mashina ekanini tushundingmi? Ketaya, nega jomadonlarni meni mashinamga qo'yyapsan? Unga ayt, rulga o'tirmayman. Menga ham zarur kelgani yo'q. Hadeb janjallashaversangiz falokatga yo'l qo'yasizlar. Nega it mushukday g'ajishaverasizlar? Bir-biringizni taniganingiz uchunmi? U holda yo'lda o'zingizni xuddi begonalardek tuting. Sen Balo ekaningni unut. Masalan, sen Shohruxxonsan. Nega kulasan? Fikrim yoqmadimi? Uni Shohruxxon qiyofasida tasavvur qila olmayapman. To'g'ri. Sen ham endi Mahalakshmi emas. Kajalsan. Tinchlikmi, Balu? Qanaqasiga u kajal bo'lishi mumkin. Kelishinglar. Almashib qaydaysizlar. Faqat mashinamni ko'z qorachig'iday asranglar. సంబంధము ఆడు కరివినాలకు అర్థాలు లోకాలు చే అర్
Alo. Balu, maşinam joyda mı? Ha, maka. Zerikib qolsanglar, radioni yoqinglar. Radio? Ha, o'zimiz ham radio tinglab ketayotgandik. Hech qanday tovush eshitmayapman. Bizdan ancha uzoqdasiz, shunga bo'lsa kerak. Ha, gaping to'g'ri. Ehtiyot bo'linglar. Mashinamga nimadir bo'lsa, yuragim to'xtab qoladi, ya. Xayrli kun. Mashinagina. Politsiyaga deysanmi? Unda ismimni bilishing kerak. Men Suri Shadow. Suri Shadowman. Salom. Panya. Vijay Panyaman. Juda ofadijon ekanmi? Salom, yaxshi qiz. Salom. Ismim Shohrux. Nima? O'xshamaymanmi? Salom. Men Kajilman. Rahmat Shohrux. Tashlamay xonim. Katta shaharlarda ham kichik ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Alo. Eshitaman. Alo. Balu. Yana qanaqa Balu? Shohruxman. Shohrux xon. Shohrux xon. Alo. Eshitaman. Alo, Shohrux. Eshitaman amaka. Qiyofangga kirishib ketibsan-a? Ha, amaka. Shohrux va Kajal. Ajoyib juftlik. Sayohat qalay o'tyapti? Yomon emas, faqat biroz oyog'im og'riyapti. Nega? Mashinada ketayotgan bo'lsanglar, oyoqlaringiz nega og'risin? Sizga bir gapni aytishim uchun iltimosimni bajarishingiz kerak. Xo'sh, Shohrux, tezroq taksi chaqirib kasalxonaga boring. Mashinam? Kajal ish qilib, sen yaxshimisan? Men tuzukman. Siz esa shifoxonaga boring. Xo'p. Taksi. Mana yetib keldim. Mashinadan tushdim. Ayt, endi qayoqqa boray? Zudlik bilan shoshilinch yordam bo'limiga boring. Shoshilinch yordam bo'limi qaysi tarafda? Tezroq amaki. Oyog'imni qo'lga olib ketyapman. Ha, mana. Shohrux, yetib keldim. Bo'sh karavat bor ekanmi? Bo'sh karavat. Ha, mana topdim. Unga o'tirib oling. Karavatga o'tirayman. Mana, o'tirdim. Endi doktorni chaqiring. Doktor. Doktor. Nega o'shda doktor? Axir 3 marta chaqirdingiz. Ha, vrachlar shu yerda. Amaki, ikkita yangiligim bor. Tezroq ayt. Birinchisi sizga, ikkinchisi esa shifokorlarga. Menga aytaver, doktorlarga yetkazib qo'yaman. Birinchisini eshitgach, ikkinchisiga tilingiz aylanmaydi. Unda ikkinchisidan boshla, bo'la qol. Bo'pti, baland aloqani yoqing. Telefonimdanmi? Mana, gapirib. Demak, ikkinchi xabar. Doktor, eshityapman. Ama kim yurak xurujiga uchraydi, unga yaxshilab qaranglar. U kishi soppa-sog'. Bering, o'zim gaplashaman. Endi birinchi xabaringni ayt. Amaki, mashinangiz pachoq bo'ldi. Shohrux. Ha. Iltimos, bir aytganimni qiling. Xo'sh. Buvamni yonida o'zingizni baludek tuta olasizmi? Yaxshi. Kajal. Eshitaman. Menga ham bir yaxshilik qilsang. Qanaqa? Buvangizga o'zimni Mahalakshmiman deb tanishtiraymi? Topding, Kajal. Quyib qo'ygandek, Kajal. Bu yerda men maktab qurdim. Ha. Kasalxona barpo qildim. Ha. Quduq qazdirganim men. Ha.
Hamma ishni men qilsam u qandaydir Ambanini yaxshi deysan. Siz zo'rsiz. Chapaloq yeb shunday deyapsanmi? Janjanda nima keragi bor? Shu gapni ertaroq aytsang bo'lmasmidi? Xuddi o'zi. Sizni aytmayapman, Shohrux. Baluni. Festivalinglarga bosh qo'shmayman, hech vaqo bermayman. Iltimos, yo'q demay, sizga ishonganmiz axir. Raqs guruhini taklif qilgandik. Ular hozir shu yerda. Sohib, nima? Nabiralaringiz kelibdi. Yana qanaqa nabira? O'g'lingiz o'g'li va qizingizning qizi. Buva. Buva. Buva, eshikni oching, iltimos. Biz bilan gaplashing. Hech kim bilan gaplashmayman. Ketinglar. Buva, men Balu Mahendraman. Xuddi sizday. Meni ismim esa buvimni kerak, Mahalakshmi. Jim tur. Buvingiz tirikmanmi, yo'qmi, xabarimni olish uchun jo'natdimi? Hoy, Vankana, ayt ketsin. Buva, sizni to'yga aytib keldik. Eshikni ocha qoling. Ha, buva. Buvimni o'zi sizga alohida taklifnoma berib yuborgandi. Ocha qoling. Yo'g'i. Turmush quryapsizlarmi? Ha, buvajon. Nabiralarimni to'yi bo'layotgan ekan. Hoy, eshitinglar. Nabiralarim bir-birlariga ko'ngil qo'yishibdi. Quloq soling, ularni to'yi bo'lyapti. Qani, taklifnomani o'qi qizim. Janob Ravikundala Balu Mahendra. Sizni? Nega otang meni o'z nomimdan taklif qilyapti? Bu dadam emas, buva, buvam. Bale, davomini o'qi. 2011 yilning 18 mart kuni kechki soat 9:30 da Ramesh Balu Mahendraning yakka yolg'iz o'g'lining to'yi bo'lib o'tadi. Kelinning ismi Haligi. Uning ismi Mahalakshmiga, ya'ni sevimli qizingizning qiziga uylanyapti. Buva, barini yaxshilab eshitdingizmi? Nima? Yo'q, quloqim sal og'irroq. Sizlarcha eshitdinglarmi? Yo'q. Qattiqroq o'qi. Mahalakshmiga, ya'ni sevimli qizingizning qiziga uylanyapti. Sen zo'rsan. Shohrux zo'r. Rahmat, Kajol. Oling. Kitobingni tiqishtirma. Balu, ularga ehson qil. Qani ol. Bayramingni kelgan joyidan davom ettir. Rahmat. Rangul Raja Rao gar moodo ammai pakkiti pulla Rao gar nalgo abbai tho jempu jallani anta dialo diala inga mana meraku unte manga tayaru gaazulu sitte ma dubai satchi mathiye aalala mogulni vadile charanta dialo diala aala kadalu maatram nenu chepalenu gaani aalu note tho aale cheptuntaranta dialo diala modalata ve dubai satchi vathi tutu kavalannado dubai nanno pampado diala fridge tv kontane paisal pampi mannado diala sofa set kontane sommulu pampi mannado diala double card kontane double pampi mannado diala iyanni pettalante illu kavalannado east west lo kontane Bye, Sacha.
వచ్చేవాడి దుమ్ము దులిపేసింది ఇప్పుడు గాజల చిట్టమ్మ మీ ముందు గలగల వచ్చేస్తుందో గజ్జల సప్పుడు విన్నాడా ఎక్కడికెళ్ళా అంటాడు సాధులవు పొడు విన్నాడా ఎవడికి సైగలు అంటాడు Tishpastam qani, tish kukunini yoqtirmasligimni bilasan-ku axir. Meni tishpastamga hech kim tegmasin degandim senga. Bor. O'z qadrini biladi. Hoy, axir bu yasama tishku. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday mama. Hali ham tug'ilgan kunlarini nishonlashar ekanda. May God bless you. Unga nima bo'ldi? Uni yana ko'rish uchun qaysi tugmani bosish kerak? Bor, nima qilaman? Danila chudi. Uni shu alfozda ko'rish uchunmi? Ippuro chidanila chusi. Uni bunday ahvolda ko'ra olmayman. Chudra. Meni. Nama. Mahalakshmiyimni ko'r. Qanday dilbar. Umrbod uning shu chehrasiga boqib yashadim. Balki oxirim yaqindir. Şu hatıranın özü menge kifaya. Ularni qayta ko'rish uchun qaysi tugmachani bosishingizni ko'rsataymi? Men bir umr. Halo. Alo. Mahalakshmi, Balu yoningdami? Sizni so'rashyapti. Kim ekan? Satish. Alo. Ha, nima deysan? Balu, keraksan. Hammasini aniq tushuntirdim-ku, yana qaytaraymi? Vaziyat qaltis, tez yetib kel. Buva, hozir kelaman. Hech qaysi kompaniya bunga arzimaydi. Majlislarni bekor qil. Prakash bilan o'zim gaplashaman. Salom, yaxshimisiz? Salom, Ajit. Ha, rahmat. Yana nima gap? Hammasi joyida. Buvangning ahvoli qanday? U kishi ham sog'-salomat. Maha, senga nima bo'ldi? Bilasanmi? Seni juda sog'indim. Senga alohida sovg'a olib keldim. O, juda chiroyli. Ha, u senga yoqadi. Qani, ochib ko'rchi. Voy, ajoyib. Rostdanmi? Ha, rahmat, Ajit. Bu Italiya olmoslari. Doim aytadigan gapingni takrorla. Nima? Men haqimda aytadigan gapingni qaytar.
Hamisha Ajit eng zo'r degan gapni aytarding. Ajit. Sog'am. Chindan ham. Bir daqiqa. Maha. Maha, do'konga qachon boramiz? Nima gap, tog'a? Balu uyali aloqalar kompaniyasi bilan shartnoma tuzgandi. Qiyinchilik bilan dasturiy ta'minotni yo'lga qo'ygandi. Do'st Prakash, uning hamkori, dasturiy ta'minotni boshqa kompaniyaga sotib yuborgan. Uyali aloqalar kompaniyasi bizni sudga bermoqchi. 15 kun ichida vaziyatni to'g'irlamasak, katta jarima to'lashimizga to'g'ri keladi. Balu harakat qilyapti, lekin muammoni bir o'zi yecha olmayapti. Oy, bu yerda nima qilyapsizlar? Ish o'rinlarimizga qaytyapmiz. Kimni ko'rsatmasiga binoan? Yangi dasturlar menejerini. Yangi dasturlar menejeri? Aynan shunday yo'l tutamiz. Kiring Balu. Sizni kutayotgandik. 15 kun ichida Prakash sizdan o'g'irlab ketgan dasturdan yaxshiroq loyiha ishlab chiqishimiz zarur. Bilasizmi? Uyali aloqalar kompaniyasini qoyil qoldiramiz. Lekin vaqtimiz juda kam. Tunu kun ishlaymiz. Bu yerga nega kelding? Balu, sizga yordam bermoqchiman. Hech kimni ko'magiga zor emasman. Ket. Balu. Tezroq ket. Senga aytgandim-ku. Alo. Balu. Men mahalla kishimiman. Bir paytlar ish so'rab kelsang qaytarmayman degandingiz, shundaymi? Hozir menga ish zarur. Xo'sh, qabul qilasizmi? Bo'sh joy bo'lmasa, mayli, ketaman. Kirsam maylimi, janob? Ha, kir. Tanishinglar. Bu dasturlar bo'yicha menejerimiz. Salom. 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 Uning ismi Kajal. Kajal. O'tiring. Salom Ajit. Qachon kelding Ajit? Hozirgina. Mayli, kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Mahalakshmi. Soat necha bo'lganini bilasanmi? 3:30. Tungi soat 3. To'yimizga oz vaqt qoldi. Men ko'chishnaman.
Ama ota onam ise yok. Ertadan ofisga borman. Yaxshi suyda bo'l. Ajil to'yimiz soat nechida? Xo'sh, gapir. Kechki soat 9:30 da. Kechki soat 9:30 da. Demak, shu soatgacha men bu oilaning a'zosiman. Keyin menga istagan talabingni qo'yaverasan. Ajit, oilamni boshiga tashvish tushdi. Yaqinlarimga kerakman. Ota-onang meni tushunishmaydimi? Sen anglasang, ularga ham tushuntir. Bu sizlerge. Uzatı bir bor. Mahalakşmi. Oh, cüce. Oy, geçiresen. Bugün şembe. Balu, uzur. Mudrab qolibman. Balu, bugun shanba. Mahalakshmi, esingdami? G'olib bo'lsam senga bir gap aytmoqchi edim. Loyiha muvaffaqiyatli chiqsa, albatta aytaman. Men bir gap aytmoqchiman. Bu so'zlarni men aqlu hushim joyida payti ovoza qilaman. Yutqazdim. Men mag'lubman. Mahalakshmiga uylanishdan bosh tortdim. Uning qo'lini so'rashni yengilish deb bildim. Ammo bu zafarni Mahalakshmi qo'lga kiritdi. Agar u bizga yordam bermaganida bu xursandchilik bo'lmasdi. Shu ma'noda men yutqazdim. Birinchi marta mag'lubiyatdan mamnunman.
G'alaba uchun bosh berish yoqimli. Shoshmanglar. Agar yutib chiqsam, mahalla Lakshmiga aytmoqchi bo'lgan gapim bor edi. Ammo ayta olmadim. Mana shu baxtli onlarda hammaning oldida demoqchimanki, barakalla Mahalakshmi. Barakalla Mahalakshmi. Barakalla Mahalakshmi. Barakalla. Hammani oldida shu so'zlarni aytishga majbur qilibsiz-da, opa. Siz yutdingiz. Siz birinchisiz. Yo'q. Baluni yutishni istamaganman. Bu yerga nega kelganimni bilasizlarmi? O'qish uchun. Yo'q. Baluni deb. Aslida o'qishga o'quvsiz edim. Imtihon topshira olmaganimda nega yig'ladim? Balu dangasalarni yomon ko'rardi. Shuning uchun ham berilib o'qidim. Uni raqibiga aylandim. Balu orzuimdagi shahzodam. Har qanday qiz sevgan odamiga dil rozini aytkisi keladi. Ammo Baluni deb o'zga yigitga sevgi izhor qilishimga to'g'ri keldi. Bu taqdir bo'lsa kerak. Baluga bir gap aytmoqchi bo'lib yurganim esingizdami? Ha. O'shanda unga seni sevaman demoqchi edim. Ammo hammani oldida meni boshimni aylantirding deganida bunga chiday olmadim. Ketib qoldim. Balusiz yashamoqchi edim. Harakat qildim, ammo qo'limdan kelmadi. Jon amakim turmushga chiqishim haqida so'raganida Baluni sevishimni tan oldim. Lekin bilsam, Baluning yuragi band ekan. Uning qalbidan mendan 5 santimetrga baland bo'lgan qiz joy olibdi. Izzat talabligim, nafratim tufayli Baluni yo'qotdim. Jahl ustida Ajitga turmushga chiqishga rozilik berdim. Ammo Balu muammoga duch kelgach, u birinchi bo'lishi uchun erta-yu kech ishladim. Bilasizmi? Men uni yuragini zabt eta oldim deb o'ylagandim. U menga Mahalakshmi, seni sevaman deyishini kutgandim. Aytinglar. Nahotki men yutgan bo'lsam. Opa, opa jonim. Kinchi, kin nima bo'ldi? U yerdan ketdim. Voy, Mahalakshmi. Nega erta ketib qolding? Nima deganimni eshitdingmi? Barakalla Mahalakshmi. Ofarin Mahalakshmi. Shuni eshitmoqchi eding, to'g'rimi? Hayron qoldingmi? Buni mendan eshitib ajablanding-a? Baxtlimisan Mahalakshmi? Ha, balo. Men ham shodonman. Kompaniyamizning aylanma mablag'i 80 millionga yetadi ilohim. Ha, bir yildan so'ng kompaniyangiz Ajitni kompaniyasini ortda qoldiradi. Ajit? Ajitdan o'zib ketaman. Hozircha esa u oldinda demoqchimisan? Balu. Ajitni kompaniyasi ulkan. Meniki esa arzimas. Sen uchun Ajit yaxshi, men emas. Balu, meni noto'g'ri tushundingiz. Sen uchun hech kim emasman, to'g'rimi? Hech kim. Qishloqdan kelganingda qanaqa ekaning esingdami? Balu, katta suratingni ko'rdim, ofarin. Ko'zlaring bilan menga taqsim o'qiganding. Balu zo'r, balandda edi. Uni osmonlarga ko'targanding. Ko'zlaringda doim shunday tasavvurni ko'rishni istardim. Sen uchun hamisha eng yaxshi bo'lishga intilganman. Uyga ketmoqchi bo'lganingda seni nega to'xtatdim, bilasanmi? Seni yo'qotgim kelmaganda sen nima qilding?
Birinchi o'rinni egallab meni osmonlardan uloqtirding. Sen uchun eng yaxshi bo'lmay qolishdan qo'rqdim. Zo'r berib o'qidim, ammo omad yana mendan yuz o'girdi. Ajit birinchi o'rinni egalladi. Sen bilan til biriktirishga urindim. Kecha-yu kunduz uxlamay, tinmay o'qidim. Yana bir bor zo'rligimni tan olishing uchun. Men yutdim ham. Sen nima deding? Nima emish? Ajit yaxshiroq emish. Qaysi bir ishga tutunsam, barisi ortga ketaverdi. Bunga chiday olmadim. G'azabim qaynab seni uydan haydadim. Ajit yaxshi. Bu so'zlar hali ham menga og'ir botyapti. Kimnidir maqtaganingda nega jahlim chiqishini bilasanmi? Negaki men sevgan qiz boshqa birovlarni yaxshi deb hisoblashi mumkin emas. Ha, Mahalakshmi. Shunday. Seni sevaman, Mahalakshmi. Sen hayotimsan. Seni deb aqldan ozdim. Ammamni qizi bo'lganing uchun hech qayerga qochib qutula olmaysan deb o'ylagan edim. Seni 3 yil kutdim. Kasalxonada paydo bo'lgan kuning buvim nega oldinroq betob bo'lib qolmadi deb afsuslandim. Amakim to'y haqida so'raganida rad qilishingni bilardim. Shuning uchun yaxshi ko'rgan qizim bor dedim. Svapnani topdim. Svapnani kimligini aytaymi? U kotibam. Svapna. Laba janob. Bo'ying nechchi? 1.57. Menga turmushga chiqishni istaysanmi? Svapnani ko'rgach meni rashk qilasan deb o'ylagandim. Lekin yana Ajit paydo bo'ldi. Ishlari menikidan ko'ra yurishib ketgan edi. Ajitdan o'zi uchun kompaniyani tahlikaga qo'ydim. Sen kelib menga yordam berding. Vaziyatdan chiqib ketdik. Yana shu gapni takrorlayapsanmi? Ajit yaxshiroq, shundaymi? Men yana yutqazdim. Doim meni yaxshi deyishingni, senga sevgimni izhor qila olishimni kutib yashadim. Ammo har safar yengildim. Men yaxshi emasman, Mahalakshmi. Shunchaki baluman. Sen meni yutuqlarim va omadsizligimsan, Mahalakshmi. Sensiz yashay olmayman. Endi hech qachon meniki bo'lmaysan. Balu. Sizni sevaman, Balu. Siz eng yaxshisiz. Menga rahming kelganidan yordam berding. Ammo men muhabbat o'rniga shafqat istamayman. Bu muhabbatning barbod bo'lishi haqidagi qissa. Qo'ysangchi. Qiz boshidanoq seni sevgan axir. Ha, ha. Sizlar ham u kabi o'ylayapsizlarmi? Ha, shunday. Men ham Mahalakshmini sevaman, to'g'rimi? Hikoya orasida ba'zan mavzudan chetlagan bo'lishim mumkin. U seni yaxshi ko'rmasa, nega seni sevaman dedi? Chunki bu so'zlarni avval men aytdim. Ha, men aytdim. Ajit va Mahalakshmi. Balu va Svapna. Seni sevmagan qiz yordamga otilarmidi? Kompaniya oilamizniki bo'lgach, u... Ha, demak u tog'asiga yordam bermoqchi bo'lgan. Ha, shunday. Endi aytinglar. Mahalakshmini meni sevishiga ishonasizlarmi? G'ururimni chetga surib qo'yib, sizlarga o'z anduqim haqida gapirib berdim. Nega ishonmaysizlar? U meni sevmaydi. Men esa faqat uni deyman. Ishonsanglar chaqir. Ishoninglar. Ha, ishonamiz bo'ldi. Yig'ini bas qil. Lekin men ishonmayman. Kim ekan u? Meni inkor etadigan. Kimsiz? Bu yerda nima qilyapsiz? Buvajon? Buvajon? Mahalakshmi. Mahalakshmi. Dada. Keling, marhaba. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Keling, o'tiring. Avval savolimga javob ber.
Balu bilan Mahalakshmini to'yi bo'lyapti. Ha, to'ylari bo'lyapti. Lekin boshqasi bilan. Bu yerga kelmoqchi emasdim. Taklifnomani xato o'qib, meni aldaganlarini bilganim uchun yo'lga chiqdim. Bu yerga kelgach esa, ular nafaqat meni, balki o'zlarini ham aldaganliklarini tushundim. Balu bilan Mahalakshmini bir-birida ko'ngli borligini bilasanmi? Nimalar deyapsiz, ota? Axir ular it mushukday janjallashishadi-ku. Voy Balu, Mahalakshmini sevasanmi? Balu Mahalakshmini sevadi, ammo u Baluni yaxshi ko'rmaydi. Ayt, Mahalakshmi, Baluni sevasanmi yoki yo'qmi? Unga necha marta aytdim, lekin u ishonmayapti. Voy, gapini eshitdingmi? Muammo nimada? Bu odamlarning ko'ziga xolos. Mahalakshmi, menga sevgi o'rnida marhamating kerak emas. Ajit zo'r, unga turmushga chiqaver. Eshityapsizmi, buva? Tendulkar yaxshi desam, bu uni yaxshi ko'rishini anglatmaydi-ku. Qarang, buva, endi u Ajitni Tendulkar bilan solishtiryapti. Ko'rdingiz, u Tendulkar, men esa oddiy kriketchiman. Jig'imga tegma, o'zi jahlim chiqib turibdi. Bo'lmasam-chi, meni yaxshi ko'rmaysan. Bu shunchaki havas xolos. Hali meni sevgim havas bo'ldimi? Ko'ryapsizmi uni, buva? Qutqaring. Qiz tuyg'ularim haqida nimani ham bilardingiz? Sizni ko'rganimda olov bo'lib yonaman. Siz esa toshbag'irsiz. Doim meni o'zingizdan nari qilishga urinasiz. U hammani oldida senga dilidagini izhor qilyapti. Sen esa ishonmaysan, nodon. Shoshmang, buva. U ham bizni aldayotgan bo'lsa-chi? O'zingiz o'ylab ko'ring, agar u meni shunchalik yaxshi ko'rsa, nega Ajitni boshini aylantiryapti? Ha, gap bu yoqda ekanda. Mayli, unda eshit. Ajit, senga qachon rozilik bergandim? Hindistonga kelishimdan oldinroqmi? U ishonmayapti. 3 yil davomida qo'limni so'radi, ammo uni rad qildim. Buva, baribir ishonmayman unga. Ishonmayman. Endi turmushga chiqmoqchi emasman. Hatto majburlasangiz ham. Unda yaxshi, men uylanaman. Hoy, Svapnani chaqiring, to'y davom etadi. Hozir ikkingizga qarab turib, bu ving ikkimiz 30 yil oldin yo'l qo'ygan xatoyimizni eslayapman. Mag'rurligimiz tufayli baxtimizdan yuz o'girdik. Yaxshi yuribsan, Mahalakshmi. Bir paytlar biz bir oila edik. Mana yana uchrashib turibmiz. Shu to'y bahona bo'lmaganida balki ko'rishish nasib qilmasmidi. Hech bo'lmasa, bizning hurmatimiz g'ururdan tushinglar. Xo'p, bu gapingizni ikki qilmayman, faqat bitta shartim bor. U hammani oldida Ajit emas. Men yaxshi ekanimni aytsa, sevgisiga ishonaman. Faqat shundagina ishonaman unga. Yo'q, buva, aytmayman. Agar uni yaxshi deganimda gapimga ishonadigan bo'lsa, bu muhabbatimni barbod qiladi. Qishloqda Balu yaxshi deb hammani oldida aytganding-ku. U emas, Azizam Kajal edi. Bu gaplarni sevimli Shohruxxonga aytgandim. Kajal bilan Shohruxxon kim o'zi? Ularni shu ismlar bilan chaqirardim. Shuni deb mashinamda ayrildim. U endi chiqindi xonada. Yaqinroq kel. Nega, amaki? Nega shapaloq tushirdingiz? Ismlarni yodda saqlamasdan yangilarini o'ylab topyapsanmi? Ular sizga muammolar tug'diryaptimi? Yo'q, aksincha, ularni hal qilyapti. Mashinadan ayrilsam ham maqsadga yetdim. Axir ismim Jon. Menga qara. Kajalni sevasanmi? Ha, shunday bo'la. Kajalni Ajit bilan ishi yo'q. Shohruxxonni sevasanmi? Shohruxxon hayotimni saqlab qolgan. U ajoyib inson. Rejalar o'zgardi. Mahalakshmi Baluga turmushga chiqyapti. Shohruxxon va Kajalning to'yi. Buva, u Mahalakshmiga o'xshar ekan. Sen kimsan? Shohruxxon. Unday bo'lsa, tezroq Kajal bilan nikoh tugunini bog'la. Ularga baxt tilaylik. Balu? Ha. Kajal emas. Mahalakshmi man. Buva! Tell me, Jerry, boy, if you get a mine, I don't.